bilan aya aya deyotgan paytimizda ko'chaga chiqarib bor, ko'chaga chiqib tur, hozir ayang keladi desa, ko'chaga chiqib atrofga qarab ko'zimizdan yosh oqib, burnimiz oqib, ayam qayerdan kelarkin, ayam meni tashlab ketdi deb yig'lab turganimizda, uzoqdan ko'rib yugurganimizda, burnimiz oqqanini ko'rib, ayamizni ayog'ini quchoqlab, nima deyamiz desa, ayam men sizni sog'indim deb. Agar bizning videomizga like va obuna bo'lib qo'ygan har bir kishi ota-onasini xuddi shu yerga olib borsin. Deganmiz. Shunda onamiz eng qimmatbaho zo'rg'a olgan ko'ylagi bo'lsa-da, etagini ko'tarib turib burnimizni aytganidi. Birortamiz aytalamizmi? Onamizni bir sabab bilan burni oqqanda ko'ylagimni etagi bilan artgandan bu ko'ylak menga qadrli ko'ylak, onamni burnullari tegan deb aytalamizmi? Agar bizning videomizga like va obuna bo'lib qo'ygan har bir kishi ota-onasini xuddi shu yerga olib borsin.